Aynan sizlar uchun qishga zo'r temperaturani ko'rsatadigan, hamyonbop narxlarda cho'ntakka ham solib ketsa bo'ladigan termosimizni olib kelib qo'ydim, do'stlar. Распаковка sini aynan sizlar bilan qilib o'taman. Bunday qilinadi. Hoppa, hoppa, hoppa. Bunday qilsa, bunday ochiladi, do'stlar. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, bemalol O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bepul, 24 ga zakaz qilishlaringiz mumkin. Bu termosimizni zo'r bir funksiyalaridan biri: choy quyasizmi, sut quyasizmi, молоко quyasizmi, limon choy quyasizmi, полный yerda temperaturasini ko'rsatib turadi. Aynan barmog'ingizni tiqib, ichib ko'rib, tomog'ingiz kuyib, charchab qolishi shart emas endi, do'stlar. Bunday bossa, bu yerda hozir temperaturasi kelib chiqadi. Hozirda ko'ki, qorasi, qizil rangi mavjud. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmati bor. Bunday ochsa, ochiladi. Kamida bir 3-4 soat quygan issiq choyingizni, quygan sovuq choyingizni, quygan issiq choyingizni 3-4 soat davomida sovutmay turadi. Quygan sovuq choyingizni kamida 3-4 soat davomida isitmay turadi. Bu yerga xohlasangiz limon, xohlasangiz avokado, xohlasangiz olma, xohlasangiz ko'k choy, xohlasangiz limon choy solib, bemalol huzurlanib ichishingiz mumkin. Bu yerda bitta zo'r funksiyasi bor bu termoschamizni. Bunday olganingizdan keyin ichida bunaqa zo'r narsachasi bor. Bu yerga xohlasangiz choy quyasizmi, limon choy solasizmi, ya'ni termosni ichiga tushib ketmaydi. Aynan bu termosimizni kuchlilik tarafi birinchi o'rinda gradusni ko'rsatadi, ichidagi suyuqlikni gradusini, и termosni ichiga mana shu shunday solgandan keyin har taraflama, eslatib o'taman, ichiga choy poy hech narsa tushib ketmaydi. Shuni shunday olasizlar, tap tashlab yuborasizlar, keyin bemalol deb ichaverasizlar, do'stlar. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz bepul. Mana shunaqa zo'r, bir biridan shirindan shakar termoslarimizni qiziqtirayotgan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga 24 ga aloqaga chiqaverasizlar. Sizlar bilan har doimdek ko'k ko'z bola. Bundanda batafsilroq ko'p tovarlarimiz bizda mavjud, 1000dan ortiq tovarlarimiz bor. Har bitta tovarlarimizga har bitta отдельный videolarimizni ko'rib, bemalol huzur baxshida qilib, bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Narxiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, aynan sizlar uchun 100 000 so'm bir donasi. Оптом ga olaman deydiganlarga narx 75 000 so'm beshtadan olsalaringiz. Agar beshtadan ko'proq olsalaringiz, yanada arzonroq narxlarda qilamiz. Eslatib o'taman, butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz aynan bizda bepul. Sizlar bilan har doimdek ko'k ko'z bola. Shu termos sizlarga foydali bo'ladimi, foydasiz bo'ladimi, обязательно kommentariyada yozib qoldiring.